Bugünkü kursatuğumuzda leasing ve onun avzalikleri. Mamlakatimizda hozirgi vaqtda leasing xizmatlari ko'rsatuvchi 126 ta tashkilot faoliyat yuritmoqda. Prognozlashtirish va makroiqtisodiyot tadqiqotlar instituti, O'zbekiston Respublikasi vazirlik va idoralari mutaxassislari tomonidan Janubiy Koreya Respublikasi jamg'arma birjasi, Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturi, Xalqaro moliya korporatsiyasi ishtirokida leasing bozorini rivojlantirish bo'yicha chora-tadbirlari o'z ichiga olgan o'rta va uzoq istiqbolga mo'ljallangan O'zbekiston Respublikasi moliya bozorini rivojlantirish konsepsiyasi ishlab chiqildi. Moliya bozorining leasing tarmog'i mamlakatimiz iqtisodiyotining yuqori o'sish ko'rsatkichlariga erishish hamda raqobat bardoshligini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Davlatimiz rivojlanishiga, obod bo'lishiga o'zimiz ozgina bo'lsa ham hissa qo'shayotganimizdan juda mamnunman. Endi O'zbekistonda oxirgi 2 yildan beri shuncha tez rivojlanish boshlandiki, odamlar kechagi kun bilan bugungisi umuman butunlay boshqacha bo'lyapti. Yangi rejalar qilganmiz. Bularni ustida ishlayapmiz. Hozir nafaqat Toshkent, butun O'zbekiston qurilish maydoniga qayoqqa qarasangiz, katta insonlar uchun uylar, katta maishiy obyektlari, biznes sentrlar, juda katta magazin, supermarketlar qurilyapti. Hamma joyda qurilish bo'lyapti. Hozir leasing degan tushuncha butun O'zbekiston xalqimiz ongida o'ziga bir madadkor texnika o'zlarini katta ishlarini tashkil qilishdi. Shu texnikalar zarur bo'ladi, shu texnikalarni olishda leasing tashkilotlari yaqindan turib yordam beryapti. Mana yo'l qurilishlari, qurilish tashkilotlari, suv omborlari, yo bo'lmasa mana Qamchiq devonining qurilishlari, ular hammasi texnika bilan bo'ladi. O'zbekiston sanoatini rivojlantirishda, bu qurilishlarni rivojlantirishda bu texnikalar juda katta xizmat qilyapti. Mana mustaqillikka erishgandan keyin asosan mana katta obyomlik samosvallar, ekskavatorlar, yo'lmasa pogruzchiklar, oldina frontal yuklagichlar. Bular bilan biz ishlarimiz rivojlandi. Leasing kompaniyamiz mana 10 yildan beri faoliyat ko'rsatyapti. Birinchi ishlarimiz asosan mana shu yo'l qurilish tashkilotlari bilan boshlangan. Ag'daradigan 20-30 tonnalik hajmdagi samosvallar, ya'ni yo'l qurilish bilan bog'liq boshqa avtogreder, katok va boshqa texnikalarni yetkazib berishda biz doim birga hamkor bo'lib ishladik. Mana o'sha tog'li hududlarni oladigan bo'lsak, o'sha men o'zim ko'zim bilan borib ko'rganman, o'sha reportajlar tarafida Qamchiq dovonini oladigan bo'lsak, o'sha yillarni bir eslaydigan. Qanaqa kuchli texnikalar, uskunalar kerak bo'ldi o'sha paytda odamlarga. O'sha qanchalik biz ta'minlay bildik? Keling qisqa to'xtalaymiz. Albatta, bu Qamchiq dovonini avvalo insonlar ishladi, lekin insonlar faqat texnika bilan. Bu yerda juda katta texnika lar zarur bo'lgan. Faqat shu texnikalar orqali qilindi. Eng oxirgi yangi zamonaviy texnikalar. Bu texnikalarni yetkazib berishda biz xitoylik hamkorlar bilan, koreyalik hamkorlar bilan birgalikda ishlab, ishlarimizni rivojlantirishga hissa qo'shdik. Bugungi reportajimiz biz Toshkent shahridan olib boryapmiz. Albatta qarshingizda ko'rib turgan ushbu texnologiyalar, transport vositalari bugun O'zbekistonga kirib kelmoqda. Leasing orqali tadbirkorlik subyektlari, qurilish tashkilotlariga, ayniqsa poytaxtimizning bunyodkorlik ishlarini olib borayotgan har bitta qurilish maydoniga mana shunday sifatli texnikalar bugun leasing orqali berib kelinmoqda. Albatta masalaga oydinlik kiritadigan bo'lsak, respublikamizda qariyb 100dan ortiq leasing kompaniyalari faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, leasing tushunchasi o'zi nima? Xalqimizga bu nima beradi? Tadbirkorlarga qanday bir ko'mak bo'ladigan bir savol tug'ilish tabiiydi. Mana shu qarshingizda ko'rib turgan bitta texnika, misol deylik, katta bir summada xarajat qilinadigan bo'lsa, ushbu xarajatlarning asosiy qismi leasing orqali rasmiylashtirilib, bu katta-katta qurilish tashkilotlari bo'lishi mumkin, bu tadbirkorlik subyektlari bo'lishi mumkin, bu oddiy fuqaro bo'lib turib tadbirkorlikni boshlayman, ma'lum bir transport egasi bo'laman deydiganlar uchun leasingning imkon qadar qanchalik yengilliklarini ko'ryapmiz. Leasingda afzalliklari bu quruvchi yo tadbirkorlarga haq o'zini bank hisoblanadi. Ularga o'sha bir katta texnika olish uchun mablag' yetishmagan bo'lishi mumkin. Shu paytda biz mana ularga yordamga kelamiz. Biz bilan shartnomalar qiladi hamda unga kerakli texnikalarni yetkazib beramiz. Hozir kunda 3 yildan 5 yilgacha muddatga leasing qilyapmiz. Leasing tushunchasi o'zi bu ijara. Ijarani biz mablag' tomonidan ijara beramiz. Bu mablag' ijarasi. Biz oldimizda o'ziga mas'uliyatni oladi, shartnoma bo'yicha
to'la boradi. Leasing xizmatlari bozorini yanada kengaytirish uchun ulkan salohiyat mavjud. Bu esa raqobat kuchayishi, taqdim etilayotgan xizmatlar sifatining kelajakda yanada o'sishi hamda xizmat ko'rsatishda yangi yo'nalishlar ochilishiga zamin yaratadi. Iqtisodiyotning real sektorini rivojlantirishga yo'naltirilgan islohotlar O'zbekistonda leasing tizimini yanada rivojlantirish uchun keng imkoniyatlar yaratadi. Mahalliy leasing bozorining asosiy islohotchisi davlat hisoblanadi va leasing bozorining samarali rivojlanishi uchun barcha shart-sharoitlar yaratib berilmoqda. Bunda leasing asosiy jamg'armalarni texnik jihatdan qayta jihozlash va modernizatsiya qilish hamda zaxiralarni oqilona taqsimlashning eng samarali usullardan biri ekanini anglab yetish zarur. Menimcha hozirgi zamon mana shiddat bilan informatsiya zamoni, leasingni xalqimiz deyarli ko'pchiligi ancha tushunib qoldi. Chunki biz oddiy bitta kompaniyada juda ko'plab hozir mijozlar korxonalar bilan ishlaydi. O'zbekistonda bo'lsa 100 dan ortiq leasing kompaniyalari bor. Leasing degani endi asosan bu finansiy arenda deyiladi. Bu kimlardir o'zini biznesini tashkil qilmoqchi, lekin unga yetarli mablag' bo'lmaydi. Shu paytda leasing yordamga keladi. Albatta, biz asosan ishimizni reklama bilan olib boramiz. O'sha korxonalar mijozlarni mijozlardan kelib chiqqan talablar asosi bo'yicha texnikalarni oldindan olib kelib qo'yamiz. Chunki chet eldagi har qanday texnikani ko'p gapirganingizdan foydasi yo'q. Uni yaxshi oldindan olib kelib, bu yerga ko'rsatib, ularni har bir mijoz kelib o'zi ko'zi bilan ko'rib ishlashini, uni servis xizmatlarini bilgandan keyin biz bilan shartnoma qiladi. Yurtimizda yaratilgan qulay sharoitlar valyuta bozorini erkinlashtirish jarayoni bilan bir qatorda leasingning yanada rivojlanishi uchun zamin yaratdi. Mazkur bosqichda O'zbekiston leasing beruvchilarining leasing faoliyati yuritishlari uchun tashqi moliyalashtirishni taqdim etish samarali hisoblanadi. 2002-yilning 1-sentyabrga qadar banklar moliya leasingini amaliyotini deyarli nolga teng rentabellik bilan amalga oshirgan. Leasing kompaniyalari esa yakka tartibdagi va soliq imtiyozlari yoki ustav sarmoyasiga mablag' kiritish yoki imtiyozli zayom shaklidagi davlat ko'magiga ega bo'lardi. Bu leasing amaliyotlariga tatbiq qilinmaydigan qisqa va uzoq muddatli kreditlash uchun taqdim etiladigan imtiyozli soliqlar bilan bog'liq edi. 2002-yilda leasing to'g'risidagi qonunchilikka, xususan Fuqarolik kodeksi, Soliq kodeksi, O'zbekiston Respublikasining leasing to'g'risidagi va boj tarifi to'g'risidagi qonunlariga kiritilgan o'zgartirishlar vaziyatni tubdan o'zgartirdi. Leasing qonunchiligiga kiritilgan kompleks tuzatishlar O'zbekistonda leasingning jadal rivojlanish yo'lida to'siqlarni bartaraf etdi va mazkur sektor rivojlanishi uchun huquqiy asos yaratildi. Tadbirkorlarga yordam berib, maksimal darajada yangi g'oyalar bilan, yangi innovatsion ishlar bilan hozirgi ko'rsatilayotgan hurmatli yurtboshimizning tashabbuslari bilan juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Bozor o'zgaryapti o'shanga nisbatan. Bozor o'zgargandan keyin bizni ham qanaqadir o'zimizdan ne to'ka hissamizni qo'shib yoki hissamizdan qo'shishdan tashqari biz har xil yangi g'oyalar bilan o'zimizni o'sha leasing kompaniyani to'ldirib yangilab kelyapmiz. Asosan tadbirkorlarga ko'p maslahat berib, bizda hozir yangi g'oyalardan o'sha sherik degan biz tadbir o'ylab topdik. Bunda asosan biz kelgan tadbirkorlar, yangi boshlayotgan tadbirkorlar hali tajribasi yo'q. Shunaqa tadbirkorlarga biz ko'proq yordam berishga harakat qilyapmiz. Taklifdan kelib chiqib, sherik masalasi bizda qanday ko'rilyapti. Birinchidan, bizga yosh tadbirkorlar murojaat qilishyapti. Kelishyapti, biz o'rganadi. Bizda 11 kishi o'zi ishlaydi korxonamizda. Hammasi har xil sohada mutaxassis. Biri yurist, biri buxgalter. O'shanga o'xshab, bizda birinchidan to'g'ri biznes tanlaganmi yo'qmi, o'shani birinchidan ko'rib chiqamiz. Undan ko'rgandan keyin bizani o'sha qiziqtira olgan masala bo'lsa, qiziqtira olgan g'oya bo'lsa, tadbirkorga biz o'zimizning hisobimizdan, bu birinchi yangi g'oya bo'lgani uchun biz o'zimizning hisobimizdan o'sha kerak bo'lgan uskunani olib beramiz. Uskunadan tashqari biz xomashyosini ham olib beramiz. O'sha xomashyosini olib bergandan keyin unga hamkor degan nomni berib, shu ishni boshlab ko'rdik. Natija hozir kunda men sizlarni olib borib ko'rsataman. Hozir birinchi quyonchilik bilan hozir shug'ullanmoqchi bo'lgan yosh tadbirkorimiz bilan. Endi yomon emas, endi tadbirkor gapiga qaraganda, katta bizani yordamimiz deb o'ylayman.
O'zbekistonda yalpi ichki mahsulot tuzilmasidan lizing amaliyotlari hajmi yildan yilga oshayotgani kuzatilmoqda. Bundan tashqari, lizing bozorida ishtirokchilar, lizing amaliyoti bilan shug'ullanuvchi banklar va lizing kompaniyalari soni muntazam ortib bormoqda. Mamlakatimizda hozirgi vaqtda lizing ko'rsatuvchi 126 ta tashkilot, jumladan 24 ta tijorat banki faoliyat ko'rsatmoqda. O'tgan yil lizingning mamlakat yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 0.5% ni tashkil etdi. Quyonchilikdan tashqari bizda asosiysi bizda uskunalar, maxsus uskunalar olib beramiz. Ulardan biri mana hozir issiqxona hozir yaqinda katta dastur qildik. Undan tashqari terini qayta ishlab chiqarish zavodlariga bizda uskunalar olib berdik. Anchadan beri ishlaganimiz uchun bizda juda katta korxonalar, ko'p korxonalar lizing shartnomasini tuzib, lizing olishgan. Tekstil masalasi bo'yicha bizda ham juda ko'p amaliy ishlarni olib borganmiz. Hisoblab chiqadigan bo'lsak, har xil loyihalar bilan biz bu narsani amalga oshirganmiz. Issiqxonalar oladigan bo'lsak, mana prezidentimiz tashabbusi bilan qishloq joylarda oilaviy tadbirkor rivojlantirish, qishloq joylarda issiqxonalar tashkil qilish, kerak bo'lsa har bitta xonadonda bir o'zini bir daromad manbai bo'lib qolsin deyildi-da, to'g'rimi? Mana shu dasturdan kelib chiqib tashkil qilgan ekansizlar-da. Voya berganlaridan biz o'zi shu narsaga ham masalan katta o'zgarishlar bo'lganligi uchun biz ham hozir o'zimizni qanaqadir bo'lsa ham hissamizni qo'shaylik degan holda siz to'g'ri aytasiz, biz o'zimiz g'oyalar qilib qo'yamiz. Issiqxonalar masalasi bo'yicha biz hozir katta tam gektar emas, 10 sotik, 20 sotikki mo'ljallangan issiqxonalarni ham hozir rejamizni shu amalga oshirmoqchimiz. Bozor o'sishi sababi bilan hozir nafaqat lizing beruvchi, uskunani ishlab chiqaruvchi korxonalarni ham hozir biz o'zimiz ichimizda tashkil qilmoqchimiz. Chunki sababi har xil narxda, har xil joyda chiqyapti. Endi o'zimizda metal konstruksiyasimi, boshqa narsasimi o'zimizda chiqaradigan bo'lsak, menimcha narxi ancha arzonlashgan holda bo'lishi mumkin. Shunga biz shu narsani ham tatbiq qilmoqchimiz, rejalashtiryapmiz. Joriy yilning birinchi yarimlariga ko'ra lizing amaliyotlarining umumiy portfeli 2 trillion 529 milliard so'mni tashkil qildi. Lizing beruvchilarning umumiy qiymati 710 milliard so'mdan ortiq bo'lgan 4674 ta lizing shartnomasi tuzildi. Bu o'tgan yilning shu davriga nisbatan 65.1% ga ko'pdir. Hozirgi vaqtda kichik biznes va xususiy tadbirkorlik uchun mini texnologiyalar, sanoatning yetakchi tarmoqlarini modernizatsiya qilish, texnik va texnologik jihatdan qayta jihozlashga ehtiyojning mavjudligi mahalliy lizing bozori rivojlanishining asosiy tendensiyasi hisoblanadi. Xulosa qilib aytganda, lizing imkoniyatlarini kengaytirish tadbirkorlarga o'z korxonasining texnik bazasini tezkor ravishda yangilash imkonini beradi. Bu o'z navbatida yangi uskunalar yordamida korxona daromadining kengayishi hamda zamonaviy yangi ish o'rinlarini yaratilishiga xizmat qiladi.